Hozirdan niyat qilib qo'ying, bunaqa uy xudo xohlasa siz ham olasiz. Bu uyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Choyxona Salomda joylashgan uyimiz bo'ladi. Uyimizni ko'ryapsizmi? 4 sotixdan iborat bo'ladi. Ko'chadan ko'rgan odam bu uyni 4 sotix deb o'ylamaydi. To'g'risi aytaman, men o'zim ham 8 sotix deb o'yladim. Chunki fasadi bilan угловой da joylashgani uchun shunaqa chiroyli bo'lib turibdi uyimiz. Haqiqatda manga hammaga yoqib ketadigan uyimiz bo'ladi. Hozir sizlarga hovlisini ko'rsatib o'tamiz. Endi uyimizni ichini, hovlisini ko'rib chiqamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Yuring. Ko'ryapsizmi, uyimizni bu yerda yashil hudud va bu yerda yozgi basseyn qilib ketilgan. Fasadlariga e'tibor bersanglar, toza travertin toshlardan ishlatib ketilgan. Hozir mana bu tomonni ko'rsatamiz. Bu tomonni hozir kechqurungi videosini ko'ramiz. Mana qaranglar. Ko'rdinglar, kechqurungi videosi xuddi shunaqa yonib turadigan oniks toshlardan foydalanib ketilgan. Ko'ryapsizmi, haqiqatda zo'r qilingan. Bu yerda barbeku zonalar qilib ketilgan. Bu yerda bemalol stol qo'yib qo'ysanglar, bemalol choy ichib o'tiradigan zonasi. Endi bu tomonni hozir sizlarga o'sha yerga kiramizda ko'rsatib o'tamiz. Bu uyimizda alohida dam oladigan zonasi bo'ladi. Bu yerda ko'rsanglar, bu yerda bemalol joylar qo'yib qo'ysanglar, bemalol dam olib o'tiradigan zona qilib qo'yilgan. Mana bu joylari toza oniks tosh qilingan va ichida chiroq qoldirib ketilgan, освещение qilib yonib turadigan joyi bo'ladi. Haqiqatda kamin ishli, rosti gapim, kamin qilib ketilgan. Endi sizlarga uy ichini videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, shunda profilimizga kirsanglar, uy ichini videosini alohida video chiqaramiz. Uning uchun bizga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Narxiga keladigan bo'lsak, uyimiz narxi pastda telefon nomerlar qoldirganman, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Rahmat hammaga.